yangi o'zbekistonning taraqqiyot bosqichida agrar sohada ham keng ko'lamdagi islohotlar olib borilmoqda xususan davlatimiz rahbarining 2023 yil 12 dekabrdagi qishloq xo'jaligida erkin bozor munosabatlarini yanada rivojlantirishning qo'shimcha chora tadbirlari to'g'risidagi farmoni soha rivoji uchun xizmat qilmoqda mazkur hujjat paxta to'qimachilik klasterlari va qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtiruvchilar o'rtasidagi munosabatlar bozor tamoyillari asosida tashkil etish bilan birga tarmoqda erkin va sog'lom raqobat muhitini yaratishga qaratilgan paxtakor <laughs> tumani agrar <laughs> tarmoq istiqbollari misolida muhbirimiz mavzuni davom ettiradi farmonga asosan ikki ming yigirma to'rtinchi yildan boshlab paxta xom ashyosini yetishtiruvchi xo'jaliklar va klasterlar o'rtasida fyuchers shartnomalari tuproq hosildorligi normativlari doirasida o'zbekiston respublikasi paxta xomashyosi seksiyasida har bir hudud bo'yicha alohida o'tkaziladigan savdolar natijalariga ko'ra tuziladi ahamiyatlisi fermer xo'jaliklari fyuchers shartnomasiga muvofiq yetkazib berishi lozim bo'lgan hajmdan ortiqcha yetishtirilgan paxta xomashyosini klaster bilan fyuchers shartnomasi tuzmagan holda tadbirkorlik subyektlariga sotishi yoki o'zida qayta ishlashi mumkin bunda mahsulot egasining paxta xom ashyosini qayta ishlashdan olingan paxta tolasi va ikkilamchi mahsulotlarni to'liq hajmda birja orqali sotish imkoniyati ham berilgan fermer xo'jalik rahbarlari jami qishloq xo'jalig xodimlarini bir necha yillik orzusi bo'lgan tarixiy formani chiqdi desam bo'ladi-da. chunki shu paytgacha biz shu o'zimiz tajriba asosida xo'jalik hisobida keyin klaster hisobida ishlab ko'rdik bank sohasida fermerlarga to'g'ridan to'g'ri kreditlarni o'ziga yo'naltirishi fermer o'zi shuni tasavvur qila olishi huquqi berilmoqdada fermerni boy bo'lishi ko'proq daromad olishi imkoniyatlari yanada kengaydi hisobidan же kredit olishni boshladik imtiyozli kreditlar oldik shu kecha ku hozir mana mineral o'g'itlarga neft mahsulotlariga pul mablag' chiqarib turibmiz savdo maydonchamiz paxtakor tumani markazida joylashganligi uchun fermerlarimizga boshqa tuman va shahar markazlariga borib broker izlashshga hojat qolmayapti hamma ishini fermerlarni to'liq ishlarini shu yerda hal qilyapmiz fyucher shartnomalarini shu yerda imzolab savdoga chiqarib fyucher shartnomasini imzolab bir nusxasini fermerga beryapmiz qo'liga bu esa fermerlarga qulaylik tug'dirmoqda hozirgi kunda 240 ta fermer to'liq ro'yxatdan o'tib bo'ldi hammasiga shaxsiy hisob raqami ochildi shundan 155 yuz 1% kafolat puli to'lab bo'lindi 0.1%. hozirgi kunda 85 beshtasini savdoga chiqarib uch shartnomalarini tuzdik ushbu yangi tizim paxtakor tumanida izchil tatbiq etilyapti bu tadbirlarni viloyatning boshqa paxtachilik tumanlariga namuna sifatida ko'rsatish mumkin faoliyat ko'rsatayotgan 293 ta fermer xo'jaliklaridan 240 tasi paxtachilikka ixtisoslashgan farmonda belgilab berilgan vazifalar xususan paxta xomashyosini sotish va sotib olish bo'yicha yangi tizimning shaffofligini to'laqonli va adolatli ishlab ketishini hamda paxta xomashyosi yetishtiruvchilari manfaatdorligini ta'minlash maqsadida tumanda shtab tuzilib ishchi guruhlar faoliyat ko'rsatmoqda hurmatli yurtboshimizni ikki ming yigirma uchinchi yil o'n ikkinchi dekabrdagi ikki yuz beshinchi sonli farmonini ijrosini ta'minlash bo'yicha tumanda bir qancha ishchi guruhlar tuzib oldik birinchi ishchi guruhimiz ya'ni tuman hokimini qaroriga asosan ekinlarni joylashtirish rejasi ishlab chiqilgan bo'lib mana shu ishlab chiqarilgan rejasiga asosan har bir fermer xo'jaligini paxta ekiladigan maydonni konturlar kesimida demak agro krop axborot tizimiga joylashtirish bo'yicha ishchi guruh bu ishchi guruhda tuman qishloq xo'jaligi bo'limi boshlig'ini o'rinbosari hududlarga biriktirilgan yer tuzuvchilar bilan birgalikda davr yer loyiha in institutiga tashkil qilingan shtabga borib o'sha yerda agrorop axborot tizimiga to'liq konturlar kesimida ekinlarni joylashtirib yakunladi tumandagi ikkinchi shtab fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashining hisob markazida tashkil etilgan bo'lib bu yerda qishloq xo'jaligi bo'limi bank va hisob markazi irrigatsiya xodimlaridan iborat ishchi guruhi faoliyat ko'rsatadi qishloq xo'jaligi vazirligining agroplatforma axborot tizimiga kiritilgan ma'lumotlar mazkur shtabga kelib tushgach shtab a'zolari ma'lumotlar bilan tanishadi va o'zlarining elektron raqamli imzolari orqali ma'qul deb topilgan ma'lumotlarni tasdiqlab berishadi mana shu imzolab tasdiqlangan ma'lumotlar tuman hokimiga kelib tuman hokimida ham ma'lumotlarni ko'rib tanishib chiqqandan keyin ma'qul bo'lgandan keyin tuman hokimini klлyюchi bilan tasdiqlab imzolab berilyapti tuman hokimi tomonidan elektron klyuch orqali tasdiqlangandan so'ng ma'lumotlar qishloq xo'jaligi bo'limiga qaytib boriladi qishloq xo'jaligi bo'limida demak o'sha tashkil etilgan ikkinchi ishchi guruhda o'tirgan shtab a'zosi fermer xo'jaligi to'g'risidagi ma'lumot to'ldiriladi yana qaysi nav ekadi mana shu navlarni joylashtirishini yana to'ldirib birja savdolariga chiqariladi bu orada har bitta fermer xo'jaligi demak birja savdolarida qatnashish uchun nol bir foiz miqdorida garov summasini to'lagandan keyin fermer xo'jaligini ikki ming yigirma to'rtinchi yilda sotadigan mahsulotlari birja savdolariga chiqarilyapti klasterlar o'sha birja savdolariga qatnashib mana shu fermer xo'jaligini ikki ming yigirma to'rtinchi yilda yetishtiradigan mahsulotini sotib olyapti biz shu vaqtgacha faqatgina mahsulotni yetishtirib beruvchi bo'lib ishlaganmiz mana prezidentimizni farmoni munosabati bilan biz o'zimiz mablag'imizni erkin bemalol hech qanday ikkilanmasdan to'g'ridan to'g'ri birja orqali mahsulot olamiz hattoki mana shu ikki ming yigirma to'rtinchi yil uchun paxtamizni birjaga savdoga qo'yib o'sha orqali hozir biz ta'minotchi tashkilotlar derdik avval hozir endi to'g'ridan to'g'ri o'g'itni yoqilg'ini boshqa mahsulotlarni erkin ravishda birjadan oladigan huquqlarga ega bo'ldik albatta biz endi bu bilan nima qilishimiz kerak faqat jon kuydirib ishlashimiz kerak o'zimizni mehnatimiz bilan javob berishimiz kerak ishchi guruhlar faoliyati tuman hokimining qishloq va suv xo'jaligi masalalari bo'yicha o'rinbosari mas'ulligida tuzilgan ishchi guruh tomonidan muvofiqlashtirib boriladi va ular tomonidan yuzaga kelishi mumkin bo'lgan muammolarni o'z vaqtida bartaraf etish choralari ko'rilmoqda bir so'z bilan aytganda prezidentimizning farmoni yuqorida ta'kidlab o'tilganidek paxta to'qimachilik klasterlari va qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtiruvchilar o'rtasidagi munosabatlarni bozor tamoyillari asosida tashkil etish hamda tarmoqda erkin va sog'lom raqobat muhitini qaror toptirishga xizmat qiladi